Chikagodan KXK sizlar bilan, demak, eshitamiz, shahrimizda 10 mikrorayonda, 10 mikrorayonda, Karvon bozori oldida yangi новостройка, katta ko'chamiz, katta ko'chani shundoq yuzida 10 etajli новостройка дом imizni ikkinchi etajida 87 kvadratli 3 xona евроремонт kvartiramiz sotilyapti. Ichkarilari идеально, xonalar zo'r. Shuni заходишь, ikkinchi etaj. Ichkarilarni обзор bilan tanishtiraman. И narxini oxirida aytib ketaman, ketdi, yuringlar. Bu ikkinchi etajimizda liftimiz ishlab turibdi. Идеальный podyezdlar katta, keng, ikkinchi etaj. Ketdi, xonalar bilan tanishtiraman. Bu eshikdan kirgan joyimiz, kelajakda bu yerda прихожка qilib qo'ysak bo'ladi. Hozir strelkalar, hamma narsa yangi qoladi. Bu прихожка miz. Bu yerdan kirishimiz bilan shunda o'ng qo'limizda katta zalimiz bor. Ichidagi barcha jihozlar qoladi. Yangi televizor, mebellarimiz, balkon, bemalol zaldan balkonga joy qilib qo'yilgan, отопление qilingan, двухконтурный qilingan. Joyimiz parket polli, hammasi идеальный. Bu yoqdan chiqishimiz bilan санузел imiz. Санузел ham kichkina emas, katta. И bu yoqda mana, xudo xohlasa, yo bismillah, bu oshxonamiz. Hamma narsa yangi qo'yilgan. Идеальный, холодильник, кухня, barcha jihozlar qoladi. Narxi lekin yoqadi, shikana. И bu yoqdan сразу kelsak, mana bolalar uchun xohlasanglar детский qilib qo'ysanglar bo'ladi, xohlasanglar спальня qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. И bu yoqda yana bitta xonamiz bor mana. Katta. Отопление qilingan, тёплый pollar qilingan, идеальный did bilan egasi o'zi uchun qilingan. Narxi 80 000, sunnatiga o'tib beradilar. Telefonim bilan pastga ko'rib kelamiz. Bizga layk, подписка qilish esdan chiqmasin.